Михаил Лермонтов. Демон. Иблис. Усман Носор тарджимасы. Мадина Мусаева оқиды. Биринчи боб. Овғинди рух қайғули демон Gunohkor yer uzra uchardi. Mas'ud kunlar xayoli shu on ko'z oldidan bir-bir o'tardi. Malak edi. Toza va mas'um xandon edi arshi aloda, hatto yulduz moviy samoda aylar edi unga tabassum. Tashna boqar edi har zamon. Olov sayyoralar diyori, quyuq tumanlarning qo'ynidan asta kechgan karvonlar sari. U zamonlar dargohi ulug' xudovandni sevar, inonar edi, nakin, na shubhasi bor bu baxtiyor va to'ng'ich maxluq. Bekor beburd kechgan asrlar vasvasaga solmagan iymon toza edi. Tag'in nimalar eslagani yo'q edi imkon. Jahon dashti ichra bevatan kezar sarson quvilgan nabi. Yillar o'tar, yana yillarday navbat ketar minutlar kabi. Shod emas u. Kiyirdi xoqon fanoni der, istar farog'at, shuning uchun har yerda hamon zavq olmasdan sochar sharorat. San'atining cheki yo'q ko'kday, xohishiga qarshilik ko'rmay shuncha kezdi. Shunchalik yurdi. So'ng nihoyat ko'ngliga urdi. Go'zal Kafkas osmoni shisha. Qanot qoqar jannat matrudi, pastda Kazbek, unda hamisha qor yarqirar, olmos hududi. Chuqur jarda ilon inidek girdob urab ko'rinar daryol, yelkasida ko'pik baroq yol, xuddi sherday sakraydi terek. O'ynoqi suv qo'ng'iroqchalar. Tog' tepada kezgan jonivor, ko'ksa uchgan parrandaki bor, hammasi ham hayratda qolar. Yelkan kabi osmonda yuzgan yengil qanot, oltin bulutlar, uni birga olis janubdan shimol yoqqa kuzatib borar. Zumrat daryo oqar to'xtamay. Epasida buyuk qoyalar to'lqinlardan ko'ngil uzolmay bosh solishib mudrab qolarlar. Salqin Kavkaz darvozasida dev qoravul kabi balanddan minoralar tog' yoqasida chiroy bilan ochilgan edi. Ammo mag'rur iblis ko'ngilsiz xayollari sochilgan edi. Nafrat yog'ar har nigohida, tillarida achchiq haqorat. Rozi bo'lmay o'z Allohidan g'azablanar edi u faqat.
Ko'z o'ngida bordi bir diyor. Jannat kabi go'zal Gurjiston. Maysa gilam yozgan vodiylar go'yo chaman chaman guliston. Kumush kabi buloqlar jo'shqin jimirlaydi tubida toshi. Shalolalar sachatgan uchqun balki gurji qizining yoshi. Qora sochi bamisli sumbul. Suluv qizlar muhabbatini gul shohida o'qiydi bulbul marmar kabi musaffotuni. Oyuq soya tashlagan chinor barglarini shabboda o'ynar. Jin gul bosgan jarda gohilar qo'rqib pisib yotar ohular bunda sevgi bunda shan hayot. Yaproqlarning so'nmas shovqini ammo bular hammasi g'ayqot. Qo'zg'ata olmas iblis zavqini. Bunda ming xil yam yashil giyoh nafas olar g'uborsiz havo, lekin iblis nafratli evoh. Oy nurida marvarid kabi gul bargida shabnam yaltirar. Gurji qizning ko'zlari kabi ochiq ko'kda yulduzlar yonar. Yana shunday go'zal tabiat buni asti xursand qilmadi. Quvg'in shayton badarg'a xilqat bu borliqni pisand qilmadi. Toshday qattiq ko'ngli yumshamay tuyolmadi na quvvat, na his, neki ko'rdi sira xushlamay, unga nafrat yog'dirdi iblis. Qari gudal o'ziga atab keng muhtasham hovli soldirdi. Har toshida ming xasta betob qullar qonli ko'z yosh qoldirdi. O'shni toqqa sahardan tortib ko'lka tashlar baland devori. Qoyadagi zinadan o'tib yo'l boradi shuh daryo sari. Bu yo'llardan har kuni bir bor yelkasiga qo'yib ko'zani yengil ko'chib go'yo sizgani Arakvaga chiqardi xumor yosh Tamara gudal nadrasi xilpirardi shohi chotrasi. U zo'r qal'a tog' qirrasidan sukut bilan boqardi har choq. Bugun bo'lsa surnay sasidan to'lib toshgan har taraf, har yoq qadahlarda toza musallas. Aks etadi qandili chiroq. Jam bo'lishgan yaqin u yiroq katta bazam hamma mast alast. Bugun gudal qizini to'y etar. Go'zal Tamaraning nikohi, to'rda kelin yashnab nigohi, qizlar ichra oyni eslatar. Uzoqdagi haybatli tog'lar berkittilar quyosh yarmini, chapak chalib o'ynab o'rtoqlar ruhlantirar qizlar bazmini. Avji o'yin qizib turganda childirmani oldi kelinchak o'ynab ketdi. Har zarb urganda g'uncha yozar edi bir chechak. Pirpiratib xilila yengin goh uchardi qushdan ham yengil. Goh tinardi sizuq boqardi oshlarini nozik qoqardi. Goho asta bukib tizzasin
gelam uzra yorgalab keder. İlon kabi oynab gavdasin har nigohni o'zga band etar. So'ng boladek kuladi o'zi. Amash aladek yonadi ko'zi. Bilmadimki, ba'zan kumush oy o'ynagani xavfli yumshoq nur hayot kabi, yoshlik kabi boy bu kulgiga qanday tenglashur.